Assalomu alaykum, Vodiylik obunachilar hamda internet tarmog'i kuzatuvchilar. Chorva ishqibozlari, bugun 29 may, payshanba, Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumani Sultonobod shaharchasidan, hayvon bozoridan syomka qilyapmiz. Mo'ljal Xonobod yo'lida. Xo'p, bugungi qo'chqorlarimiz sifatli, zo'r qo'chqorlar, Qurbon hayitiga mos qo'chqorlar chiqdi hamda narxlar arzonlashdi. Hurmatli obunachilar, bugun qimmatlashamiki desa, yo'q, narxlar arzon. Bizni kuzatishda davom etinglar, layklar banglatvoramiz, kommentariyalar yoraveramiz. Xo'p, qo'chqorlarimizdan boshladik videoni. Hurmatli obunachilar. Qurbon hayitiga mana quloqlari top-toza. Tirik вес i 60 kilo atrofida. Nechi pul deyapmiz? 4,5 kami bor. 1,5 million so'm kami bor. Bozor qildimi? Qilyapti. Qilyapti. 3,5 berdi. Demadingiz. Yo'q, bermadi. Bu. 3,5 million so'm beribdi. Keyingi qo'ylarimiz oq, ko'k qo'ylar. 2 yashar. Quloqlari toza. Ko'rishlar mumkin. Nechi puldan, tog'a? 6 milliondan. Kami bor. Bozor qildimi? Endi? Mana, hurmatli obunachilar, tiqinch qo'ylar, o'shaning uchun atrofini aylantira ololmayapmiz. 6,5 million so'mdan kami bor ekan, hurmatli obunachilar. Keyingi qo'chqorlarimiz. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Quloqlarini ko'rishinglar mumkin, hurmatli obunachilar. Quloqlar toza, Qurbon hayiti yaqinlashyapti. Inshaalloh 10 kundan keyin Qurbon hayiti. Dumbalari katta. Qurbonliqqa so'ygani. Aka, nechi puldan deyapsiz qo'ylarni? 6 milliondan kami bor. Bozor qildimi? Har xil. Ha, bu. Qo'lingizni qisib bergan nechi pul bo'ldi? Yo'q, hali. Bunaqa qilmadi. Qo'y kam ekan. Ha, bo'ldi. Ko'rishinglar mumkin. Uchala qo'yimiz 6 million so'mdan kami bor. Xo'p, keyingi qo'chqorlarimiz ko'rishinglar mumkin. Hozir olamiz. Keldi, olib qo'ysin. 1 2 3 4 ta qo'y sizdan ekan, aka? Bu. To'rtta qo'chqor yemlangan, tayyor, to'y qilaman deganlar uchun, Qurbon hayitiga so'yaman deganlar uchun mana. Ko'rishlar mumkin, quloqlari toza. Mana, ko'rishlar mumkin. Tirik вес lari где-то 70 kilo atrofida. Qo'chqorning dumalonimiz esa 75 kilo atrofida qo'chqor. Tirik вес i. Bo'ldi. Nechi puldan deyapsiz, aka? Qo'chqorlar. Oltidan bor, 6,5. Mo, ikkalasi 6 million so'mdan. Yo'q, 100 kilo. A, tirik вес 100 kilomi? Bo'ldi. Tirik вес 100 kilo ekan, hurmatli obunachilar, mana shu. 6,5 million so'm kami bor. Mollar esa 6 million so'mdan kami bor ekan. Aka, qo'lingizni qisib so'raganlar bo'ldimi? Endi kirdik. Endi kirdinglar. Bo'ldi. Ko'rishlar mumkin. Men so'rashi ham mumkinmi? Keyin yana oltita qo'chqorimiz bitta akamiz o'zidan ekan, hurmatli obunachilar, ko'rishlar mumkin. Qo'chqor quloqlari top toza, Qurbon hayiti yaqinlashyapti. Hurmatli obunachilar, har doimgidek quloqlari top toza. Bugun qo'chqorlar ko'paydi mana bugun. Qurbon hayiti yaqinlashgan sari bular mana qo'chqorlar, o'zimizni mahallamizni qo'chqorlari. Tapalinani qo'ylari. Tapalinani qo'ylari. Telefonlarini aytib qo'yaylik. Qurbonlikka. Qurbonlikka. Tagi bor juda. Bu. Xo'p. Aka, qo'ylar nechi puldan deyapmiz? Oladi, oltidan deyapti. Ularni oltidan deyapsiz. Hoy ikkovini 47 ga deyman. 42 ga hoy ikkovi. 4 million 200 mingdan berilmabdi, qolgani 6 million so'm. Uchalasi 6 million so'mdanmi? 5 millionga deyman. Ha, 5 millionga bermadingiz. Ha. 6 million so'mdan kami bor. Xo'p. Tirik вес i 80 kilo atrofida bor, 90 kilo. 70. Ha, bo'ldi. 50-60 kilo atrofida ekan. Aka, bungacha. Xo'p, keyingi qo'chqorlarimiz mana. O'zimiz qishlarni qo'chqorlar. O'zimizni jaydari yemlangan qo'chqorlar. Qurbon hayitiga. 35-40 kilodan bor. Bu. 45 35-40 kilodan bor. Trivesi. Yo'q, go'shti toza. Ha, go'shti, toza go'shti. Trivesi 70 dan bor. 70 ga. Bo'ldi. Trivesi 70 kilo atrofida. Necha pul deyapsiz? 5 dan kami bor. 5 million so'mdan kam bu. Bu. Tagi bor, nomerlarni yozib qoldirib qo'yamiz. Telefon nomeringizni ayting. Aytma. 33lik 726 70 96. Sizlar Rustambek, o'zimiz ukaxon. Qurbon hayitiga so'raganlar bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana uchta qo'chqor bor. Bu bittasi boshqasiniki, ikkitasi bitta akamiz. Qo'chqorlar ko'rishinglar mumkin mana. Quloqlari har doimda mana top toza. Qurbon hayitiga. Zotdoridan bor. Falon ming dollarga sotilyapti, shunaqa qo'ydan. Ola, arashanday, arashanday bo'lmaydi endi. Ana akasi. Afg'onmi? Ha. Ko'rishlar mumkin. Necha pul deyapsiz? 8. 1 million 800 ming deyapsiz. Bozor qildimi? Endi qilyapti. Endi qilyapti. Bo'ldi. Ha, xo'p, keyingi video yuzmagan holatda o'ylar ko'rishingiz mumkin. Quloqlari top toza. Aka, necha puldan deyapsiz? Chip 5 million so'mdan kam bu. 5 million so'mdan kam bor aka. Bozor qildimi? Men hijotmayman. Bozor qildimi, qilmadimi? Bu hal qilmadi. Hal qilmadi. Yerdagi bozorni so'rab olaveradi. Xo'p, video davom etamiz. Hurmatli obunachilar, keyingi qo'chqorimiz mana quloqlari top toza. Trivesi u yoq bu yoq 100 kilo atrofida. Trivesi. Kun. Aka, necha pul deyapsiz? 6,5 million so'm kami bu. Bozor qildimi? 5 million 300 mingga so'radi demadingiz. Qurbon hayiti yaqin. Hurmatli obunachilar, qo'chqorlar juda ko'paygan. Video yuzmagan holatda keyingi qo'chqorlarimiz egalaridan so'rab o'tirmayapti, to'g'risi. Charchab ketyapmiz. Assalomu alaykum, Hormang aka. Aka, qo'chqorlar necha kundan deyapmiz? Jupiga 11 deyapti. 5,5 million so'mdan. Bu 5,5 million so'mdan jupiga 11 million so'm kami bor. Bozor qildimi? Necha pul qildi? Qo'lingiz mahkam ushlabdi. Jupiga 8 million 600 ming, 4 million 300 mingdan so'rashdi. Bu. Undan 4 million 300 dan so'rab bermabdi. Keyingi qo'chqorlarimiz esa mana ko'rishlar mumkin. Yaxshi yaxshi qo'chqorlar chiqib qolibdi. Endi bu yoq quloqlari arra-arra. Quloqlari kesilgan ekan, hurmatli obunachilar. Aka, necha puldan deyapsiz qo'chqorlarni? 5 dan deyapti. 5 million so'mdan kam. Bular tish yorganmi? Yo'q, qo'zi. Hali qo'zi bo'ldi. Kuragini tishini so'ramasdan ketyapman, hurmatli obunachilar, chunki bari yemlangan qo'chqorlar chiqibdi. Qurbon hayitiga. Keyingi mana qo'chqorlarimiz. Tog' qo'chqorlarmi bular? Bo'ldi, mana ketdik. Keyingi qo'chqorlarimiz, hurmatli obunachilar, ko'rishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Necha pul bu? 5,5dan deyapman. 5,5. Mana ko'rishlar mumkin qo'chqorlarimizni. Xo'p. Tog'a, necha puldan deyapmiz? 5,5dan. Optimiga 5,5 million so'mdan kami bor. Bo'ldi. Qo'yiq suyug'i. So'ragan bo'ldimi? Xalq so'rashyapti. So'rashyapti. Baraka bo'ldimi? Necha pulga? 4 millionga mana bu baraka bo'lgan qo'yimiz. Qo'yingizlar, jicha u yoq bo'lib ketdi. Bu ham baraka bo'ldimi? Necha pulga baraka bo'ldi? 5 million 200 mingga mana qo'chqorimiz. Qo'chqorimiz 5 million 200 ga baraka bo'libdi. Hurmatli obunachilar va qo'chqorlardan yakka turibdi, yagona bo'lib ko'rishlar mumkin. Quloqlari esa simlab qo'ygan, zig'asi bor, lekin kesilmagan. Qo'chqarimiz ololmi? Nechi pul u? Ha? Ko'rishlar mumkin. Aka, nechi pul deyapsiz? 7 million deyapti. Kami bor. Kami bor. 7 million so'm kami bor, 110 kilo atrofida tirik vesi. To'rtta qo'chqor, bitta akamiz o'zidan, hurmatli obunachilar, yoshroqlaridan bu hali Qurbon hayitga unchalik tavsiya qila olmayman, lekin kuzga to'y qilaman deganlar uchun yaxshi. Xo'p, aka, bular tish yorganmi? Yorgan. Yorgan, a? Quloqlari mana top-toza. Ko'rishlar mumkin. Xo'p, necha puldan deyapmiz? 6 kami bor, yarim bor, 5 kami bor. 6 million so'mdan kami bor ikkalovsini. Bu ikkovsini 5 million so'mdan kami bor. Bo'ldi. Bozor so'ragan bo'ldimi? Yo, endi keldik. Endi keldinglar, a? Bo'ldi. O'ki. Hop, keyingi qo'chqorlarimiz 3 dona, bitta akamiz o'zidan. Ko'rishlar mumkin. Aka, necha puldan deyapti? 5,5 million jami. 5,5 milliondan kami bor. Bo'ldi. So'raganlar bo'ldimi? Ha, bu 4 million 800 ming monga so'radi. Bunga 4 million 400 bunga so'radi. Ko'rish, obunachilar. Ular ozmoz kesilgan. Bo'ldi, mana ketyapmiz. Videoni uzmagan holatda ketyapmiz mana. Aka, necha puldan deyapsiz qo'chqorlarni? 7 milliondan kam bor. Trivesi 100 kilodan oshiq shekilli. Jicha kamroq. Bo'ldi. 100 kilodan oshiq emas, ozgina kamroq ekan. Bugun 7 million so'mdan kami bor. Keyingi qo'chqorimiz o'zimi родной tog'ami qo'chqori. Shunday bor. Necha pul deyapsiz tog'a? 5,5 deyapti. 5,5 million kami bor. Boshqa ko'ring. Bo'ldi. 5,5 million so'm kami bor. Yaxshilab ko'ring. Necha pul berdi? 4,5 beryapti. 4 million 500 ming berdi, demadi. Sen ishonch kelyapti, 3,5 millionga qo'yib yubordik. Xo'p, keyingi qo'chqorlarimiz, hurmatli obunachilar, ko'rishlar mumkin. Xo'p. Necha pul deyapmiz? 6 million so'm kami bor. Bozor so'radimi? Endi keldinglar, a? Bo'ldi. Assalomu alaykum, hormanglar. 54 oldi. Baraka bo'ldimi? Baraka bo'ldi, 5 million 400 mingga baraka bo'ldi. Mashalloh. 5 million 400 ga baraka bo'ldi. Aka, necha pul qo'ydingiz narxni? 6 million qo'ydingiz, 5 million 400 ga baraka bo'ldi. Bo'ldi mana. Hurmatli obunachilar, ko'rishinglar mumkin. Aytilgan narxni va baraka bo'lgan narxni ko'rdinglar mana. 5 million 400 ga baraka bo'ldi. Xo'p. Keyingi qo'chqorimiz, hurmatli obunachilar, ko'rishinglar mumkin. Aka, necha pul deyapsiz? 5,5 deyapti. 5 million 500 deyapsiz. Tish yorgan buni? Yo'q, o'zi. Hali qo'zi qo'chqor. Dumbasi kattadan aka. 5 million 500 kami bor. Bozor so'radim tog'a. Necha pul qildi? 5 million qildi, bermadi. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, yosh qo'chqorlar qatoriga ham yetib keldi. Mana ko'rishlar mumkin. O'ptim bitta odamligimi akalar bu? Hammasi. Bo'ldi. Charchamasdan. Bo'lyaptimi? Ha, sekin. Ko'rishlar mumkin. Oldi tarafini olavering, hurmatli obunachilar. Yo'l tiqinch. Aka, necha puldan deyapsiz qo'chqorlarni? 3 million 800 dan. Qo'y suyuq 3 million 800 mingdan kami bor. Bu. 3 million 800. Xo'p, 3 million 800 mingdan kami bor. Qo'y suyuq, hurmatli obunachilar, ko'rishlar mumkin. Aka, yemovchi bolalar joyidami? Hammasi xohlasa bir haftaga javob. Bir haftaga sinov beriladi. Bo'ldi. Inshaalloh bir hafta sinovi bor yemoq ichmog'iga. Salomatchiligiga. O'yinga qolmaydi. Xo'p, akamiz nomerlarni yozib qoldirib qo'yamiz. Aka, nomeringizni qoldirib qo'ysak bo'ladimi? 94. 88lik. 060 21 13. Ismlari? Bo'ldi. Lekin to'g'risini aytaman, qo'chqar qo'ychiqarlar nomerini aytmadi, lekin boshqa odam nomerini berishyapti bular. Xo'p, keyingi qo'chqorlarimiz, hurmatli obunachilar, ko'rishlar mumkin. Yo'q, uyda turibdi. Keyin gap pullar ko'paydi, qolma aytgan. Aka, nechi puldan deyapsiz? Molimiz 5 million so'm. Bunisi 4,5 million so'm. Kami bor. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, mana arzon joyi ham bor ekan mana. 4,5 million so'm kami bor, 5 million so'm. 5 million so'm kami bor, 4,5 million so'm kami bor. Aka, bozor qildimi? Nechi puldan qildi? Jupiga 7 million 600 ming qildi bermadingiz. Bo'ldi. Keyingi qo'chqorlarimiz, hurmatli obunachilar, ko'rishlar mumkin. Oldi taraflari. Nechi pul deyapmiz aka? 5 million so'm kam. Yemoq ichmoq joyidan? Joyida. Inshaalloh. 5 million so'mdan kami bor. Bozor qildimi? 4 milliondan qildi bermadingiz. Ha, yaxshi. Keyingi qo'chqorlarimiz, hurmatli obunachilar, ko'rishlar mumkin. Zotdor, Qo'chqorlar. zotdor qo'chqorlarimizdan, Boshiga to'lgan ikki yashar. ikki yashar qo'chqorlardan. Mana. Semiz. Nechi million deyapmiz? 5 milliondan narx aytyapmiz. 5 milliondan narx aytasiz. Ha. Olarman akalarimiz nechi pul qildi? Mollar 4 million, 4 million 100 mingdan so'rashyapti. Baland 4 million 100 so'radi. To'g'ri. Ham arzonchi, ham olib sotar ekanmiz. Olalari ham bor, kichikroqlari bo'lsa. Yoshroqlari ham bor, hurmatli obunachilar. Kuzga to'y qilaman, baqib turay deganlar uchun mana, hurmatli obunachilar, ko'rishlar mumkin. Qo'chqorlarimiz. Bular nechi puldan kami bor? 4 milliondan deyapmiz. Qo'yiq suyuq 4 million so'mdan kami bor. Bu 3,5 milliondan berilmadi. 3,5 milliondan berilmadi, 4 milliondan kami bor. Qo'yiq suyuq mana o'rta mingga ko'rishlar mumkin. Sotamiz. Telefon nomeringizni ayting. 90lik, 90lik 173, 173 23 25. 23 25. Xo'p. Aloqaga chiqaverasizlar, O'zbekiston vaqtini inobatga olgan holda.